Alaykum, Avtoshina Qo'qon kanalimiz obunachilari. UAZ mashinalarimiz uchun mana maxsus mo'ljallangan balonimiz keldi. Rossiyada ishlab chiqarilgan, Kama zavodiga qarashli bu balon kamerli bo'ladi. Размер i 225 ga 85 15. Holatini ko'rib turishlaring mumkin. Sifati o'ta a'lo darajada. Hurmatli kanalimiz obunachilari, mana UAZ mashinamiz uchun o'zini родной deb baloni deyiladi. 215 ga 90 15 S, Altashina zavodiga qarashli balon kamerli bo'ladi. Bu размер imiz 210 35 ga 75 15 размер dagi Xitoy balon, Aida firmasiga qarashli. Без камер bo'ladi. 235 ga 75 15. Bu balonimiz Xitoyda ishlab chiqarilgan. Без камер tushadi. UAZ mashinalarimiz uchun maxsus mo'ljallangan.